Osiyo futbol konfederatsiyasi U23 Osiyo Kubogi saralashiga mezbonlik qiladigan davlatlar nomini e'lon qildi. Ular orasida O'zbekiston ham bor. O'zbekiston U20 termasi Argentinaga yetib keldi. Assalomu alaykum, yangi to' futbol kanaliga xush kelibsiz. Videolarimizga like bosib, bizni qo'llab-quvvatlayotgan barchaga rahmat. Aynan sizni qo'llab-quvvatlashingiz sababli biz yashashda davom etamiz. Demak, bugungi dasturimizni boshladik. Osiyo futbol konfederatsiyasi U23 Osiyo Kubogi saralashiga mezbonlik qiladigan davlatlar nomini e'lon qildi. Ular orasida O'zbekiston ham bor. Bu haqda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi matbuot xizmati xabar berdi. Osiyo futbol konfederatsiyasi U23 Osiyo Kubogi saralash o'yinlariga mezbonlik qiladigan davlatlarning nomini e'lon qildi. Unga ko'ra O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi qur'a natijalariga ko'ra o'rin oladigan guruh uchrashuvlarida O'zbekiston maydonlarida o'tkaziladi. O'yinlar joriy yilning 4-12 sentyabr kunlari o'tkazilishi rejalashtirilgan. Mezbon mamlakatlar: Bahrayn, Xitoy, Indoneziya, Iordaniya, Koreya Respublikasi, Kuvayt, Saudiya Arabistoni, Tojikiston, Tailand, O'zbekiston va Vyetnam. Eslatib o'tamiz, saralash bosqichiga qur'a tashlash marosimi 25 may kuni 12:00 Kuala-Lumpurda OFK qarorgohida onlayn tarzda olib boriladi. Musobaqaning final bosqichi 2024 yilda Qatarda bo'lib o'tadi. O'zbekiston U20 termasi Argentinaga yetib keldi. Bu haqida O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi matbuot xizmati xabar berdi. Eslatib o'tamiz, terma jamoamizning Mundialdagi ilk uchrashuvi bizni vaqt bilan 21 may kuni soat 2:00 boshlanadi. Aziz futbol muxlislari, siz to futbol kanalini kuzatib bormoqdasiz. Videolarimizga like bosib, bizni qo'llab-quvvatlayotganingiz uchun rahmat. Agar videolar sizga ma'qul va manfaatli bo'lsa, birdan like bosib, albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Biz sizlar uchun ishlashda davom etamiz. Demak, keyingi dasturlarda ko'rishguncha xayr-salomat.